Aleyküm aziz yurttaşlar, çorba işkuvazları. Bugün bana hafta günü seyşembe oldu. 27. April. Sizlerge yaş koçkarlardı. Bozu koçkarlardı. Kigen tiş buzu yediyen, tiş buzu şükep bugün koçkarlardı. Nahlarını tanıştırıp ötemiz. Albatta telefon numaralarını yazıp kaldırdık. Videomuz ahırda sağlıklar diye aldık. Telefon numaralarını olamadık. Burası nahlarını tanıştırıp koyduk. Hop koçkarlardı. Hemen telefon numaralarını yazıp koyduk. Kimga qanday qo'ylar, qo'chqarlar kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqsanglar, dastavkalari bor ekan. Agar videomiz yoqsa, videomiz ostidagi like tugmachalarini bosib, kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Sizlarga nimalar narxlari kerak bo'lsa, videoda yozib, opisaniyaga yozib qo'ysanglar, keyingi videolarimizda sizlar so'ragan narsalarni videoga olib, qo'limizdan kelgancha chiqarishga harakat qilamiz. Videomizda xato kamchiliklar uchun oldindan uzr. Qani bo'lmasa videomizni boshladik. Bizda qoling, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Yurtdoshlar, optim narxlarda qo'zichoqlarimiz. 18'dan 18'dan deyilibdi mana. Qo'chqarmi aka bular? Qo'chqarlar aka mana. Aka bular necha oylik ekan? 3 oylik qiz. Mana ko'rib turibsizlar. Bular ichidan aka savdo bo'lgani yoki sotilgani bo'ldimi? 20 tasi 1.300 dan beriladi. 1.300 dan? 20 tasi ham optim narxda 1.300 dan berilibdi. Bular zoti qanaqa aka? Qayda qo'ylar bular? Qirg'iz ustori qo'ylardan aka. Mana ko'rib turibsizlar. 94 kodi bilan. Necha? 159. 90-90. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Nechta bilan sotildi bu? 2 million 700 dan? 8 bosh. 2 million 700 dan mana 8 bosh sotilibdi. Ko'rib turibsizlar mana. Telefon nomerlarini yuqorida qoldirdik. Aka, sizda faqat manavi qo'zlarmi yoki katta qo'ylar ham bormi? Mana ulardan ham bor-a? Ulardan ham bor aka, mana. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin, kimga qanday qo'ylar kerak bo'lsa. Ko'proq olsa dastavkalarini qilib berasizlarmi aka? Ko'proq olinsa dastavkalari hamma yo'g'i bor ekan mana. Yosh qo'zilardan mana ko'rib turibsizlar. Mana aziz do'stlar, navbatdagi qo'chqorlarimizga. Hisorimi aka bular qanaqa? Hisori, Bishkek. Bishkek hisori qirg'iz qo'ylar ekan mana. Ko'rib turibsizlar. Hammasi jumlari olingan, chiroyli holatda. Dumbalari, kallilari joyida. Kattasi ham bor ekan, kichigi ham bor ekan. Bularni aka tanlab olishini necha pullardan deyapsizlar? Tanlab olishini aka 22 dan deyapmiz. 22 dan. 2 million. Quyuq suyug'i 2 million. Ichida sotilganlari yoki savdo bo'lganlari bo'ldimi? Savdo bo'lgani bo'ldi. Necha pullardan bo'lishdi? Kattalarni 18 dan qildi. Kattalarni 18 dan. Kichilarichi? Kichilari 16.5 17. 16.5 17 dan savdo bo'lib. Telefon nomeringizni yozib qo'yamiz aka. 99 lik. 99 lik. 494. 494. 50. 50. 94. 94. Bular necha oylik bular? Bular aka dekabr ko'zlar. Dekabr. 5 oy. 5 oy 6 oylik. 5 oylik ko'zlar. Ha, bo'ldi. Aka, ko'proq olsa dastavkalarini qilib berasizlarmi? Olsa bo'ladi dastavkasi. Ko'proq olinsa mana dastavkalari hamma yo'g'ini qilib berar ekan. Qo'ylarimiz kavush qaytarib turibdi, yeb ichishi hamma yo'g'i sog'liqlari joyida. Javob. Sog'liqlariga hamma yo'g'iga javob mana. Ko'rib turibsizlar. Ko'proq olsa arzonroq ham dastavkasini ham qilib beradi, xudo xolasa. Telefon nomerlarini yuqorida qoldirdik, qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Mana aziz yurtdoshlar, qo'chqorchalar 12 dan kami bor ekan mana. Optim qo'ylarni ko'rsatyapsizlarga, endi olib sotar bo'lsa ham bular
Baba doyum koyu buladı. Şunun için telefon numaralarını alıp yazıp koyamız. Telefon numaralarını alış için şu alıp satarlardı. Hani optum koyulardı. Videoyu alıp körsat yaptız. Aziz yurttaşlar. Körütürüzler. 5-6 aylık kozular. 5 aylık egen. Telefon numaranızı yazıp basayım olalım mı? 90 99'lik 604 41 97 qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishingiz mumkin. Ko'proq olsa aka dastavkalarini qilib berasizlar-a? Ko'proq olsa dastavkalari bor ekan mana. Mana navbatdagi qo'zlarimiz. Qo'zqarim hammasi? Juni olinganlar sog'liq ekan mana. Juni olinganlar sog'liq mana. 1 2 3 ta. Ko'rib turibsizlar. Narxi nechi puldan? Narxlari nechi puldan? 1 million 200 dan. Sog'liqlar 1 million 200 dan, ulari 1 million 100 dan kami bor ekan mana ko'rib turibsizlar. Ichida sotilgan yoki savdo bo'lgani bo'ldimi? Nechi puldan sotildi yoki nechi puldan savdo qilindi? 1 milliondan savdo qilindi. 1 milliondan savdo qilindi. Necha oylik endi bular? Qo'zqarlar. 2.5 oylik. Bular ham shunaqa? Bular ham shunaqa. Telefon nomerlarini yozib qo'ysak bo'ladimi? 90 90 li 563 35 35. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqishingiz mumkin mana. Mana aziz yurtdoshlar, albatta qo'ylarimiz 1.5 dan kami bor ekan, qo'zqar ekan. Necha oylik bular endi? 3 oylik qo'ylar ekan. O, quloqida sirg'asi borlar ham bor ekan-u, qanaqa ular faroz? Yo, zoti qanaqa ularni? Sari qo'chqarlar. Sari qo'chqarlardan ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Chida savdo bo'linganlari bo'ldimi? Aka, ko'tarasiga 1 milliondan qilib bermadi. Hammasigami? Hammasiga 1 milliondan so'rashdi, berilmadi. Telefon nomerlarni yozib qo'ysak bo'ladimi? Yozing. 90 99 lik 432 75 86. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Shu kabi qo'chqorlar kimga kerak bo'lsa bemalol so'rashingiz mumkin. Ozmoz bilan bitadi. Bo'l, 1 milliondan hammasini qildi. Ozmoz bilan bitadi deyapti mana, xudo xolasa. Mana aziz do'stlar, sog'liq so'ragan akalarimizga, obunachilarimizga sog'liq qo'ylar. Ko'rib turibsizlar. Aka, bular narxi nechi puldan? Ahmadullo. To'g'ri. 1.5 milliondan mana berilmayotgan, hammasini savdo qilyotgan mana. Xo'p. Uni ichida qarilari ham bor ekan, yoshlari ham bor ekan, hammasidan bor ekan mana. Yosh qo'ylar ham bor ekan. Ko'rib turibsizlar. Bo'ldi, shukr deyapman endi. Etlari juda unaqa yaxshi emas. Eti bori ham bor ichida. U eti borlari bor. 1.5 dan suyuq qo'yig'i, 1.5 dan optim so'ralyapti ekan. Qo'ylarni hammasi.